Qadim zamonda bir boy bo'lgan ekan. Uning bir yaxshi, aqlli xotini bo'lgan ekan. Bir kuni boy xotiniga: "Davlatimni xo'p davr suryapsan-da. Mendan bo'lakka tekkaningda ne kunlarni ko'rarding?" debdi. "Yo'q", debdi xotin eriga. Erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin. Xotinining bu gapidan boy darg'azab bo'lib, uydan haydab yuboribdi. Qorong'i tushib qolgan ekan. Xotin yo'lga chiqibdi-yu, charchab bir daraxtning tagida o'tirib, tunni o'tkazmoqchi bo'libdi. Ancha o'tiribdi. Shu vaqt o'tin orqalagan bir yigit kelib, uning yonida to'xtabdi. "Hoy singlim", debdi o'tinchi. "Bemahalda yolg'iz nima qilib o'tiribsan? Uyingga borsang bo'lmaydimi?" "Uyim yo'q", debdi xotin. "Ota-onam juda yoshligimda o'lib ketgan", debdi. "Mening ham bir keksa onamdan bo'lak hech kimim yo'q. Men o'tin terib kun ko'raman. Yur biznikiga. Och bo'lsak, och, to'q bo'lsak, to'q yasharsan", debdi yigit. Yigit xotinni ergashtirib uyiga olib ketibdi. Xotin ko'rsaki, o'tinchining hovlisini ko'rib bo'lmas emish. Hamma yoq o't, ko'pdan beri supurgi tegmagan, keksa onaning egnidagi ko'ylagi kir, yog' bosib ketgan ekan. Xotin hovlini supurib sidiribdi, kampirni yuvib darabdi. Xullas, o'tinchining uy joyiga fayz kiritibdi. Buni ko'rgan o'tinchining bahri dili ochilib ketibdi. O'tinchi har kuni tergan o'tinni bozorga olib borib, 2 tangaga sotarkan. Bir tangasiga yog', bir tangasiga un olib kelarkan. Ona bola atala qilib yeb kun ko'risharkan. Xotin o'tinchinikiga kelgan kunning ertasi o'tinchi o'tin tergani ketayotganida undan iltimos qilibdi. "Agar bugun ham 2 tangaga o'tin sotsangiz, bir tangasiga ro'zg'or qiling, bir tangasiga ipak bilan do'ppi tagi olib keling." Kechqurun o'tinchi xotini tayinlagan narsalarni olib kelibdi. Xotin ertasi kuni o'tinchi kelgunicha chiroyli do'ppi tikib bitkazib qo'yibdi. O'tinchi uni do'ppi bozoriga olib boribdi-da, bir yaxshi do'ppi 10 so'm bo'lsa, uni 15 so'mga sotib, pulini xotinga keltirib beribdi. Xotin kunda yigit o'tin terib, sotib kelguncha do'ppi tikib, bozorga chiqarib sotishga taxt qilib o'tirar ekan. Buning ustiga uy-joy, qozon tovoqqa qarashga ham ulgurar ekan. "Endi hunar o'rganing", debdi xotin yigitga. "Erkak kishiga hunar kerak." Yigit duradgorlikni o'rganibdi. Ko'p o'tmay yaxshi duradgor ham bo'libdi. Uy-joy ham qurib olishibdi. O'tinchining uyiga kundan kun fayz kiribdi. Topgani oziq-ovqat, kiyim-kechakdan ortadigan bo'libdi. Kampir ham, o'g'li ham ayolni juda yaxshi ko'rib qolishibdi. Oradan ko'p o'tmay o'tinchi bilan bu dono ayolning to'ylari bo'libdi. Ular baxtiyor hayot kechira boshlashibdi. Davlatlariga davlat qo'shilibdi, baxtlariga baxt, ularning inoqligi, baxtli yashashi haqidagi ovoza uzoq-uzoqlarga tarqalibdi. Bir o'tinchi shunaqa badavlat bo'lib ketibdiki, asti qo'yaverasiz ekan. Bir kambag'al o'tinchining dang'illama uyli joyli davlatmand bo'lib qolgani haqidagi xabar ayolning avvalgi erining qulog'iga ham yetibdi. Olamda mendan boyi yo'q deb kerilib yurgan to'ymas boy bu gaplarni eshitib, o'z ko'zi bilan ko'rib kelish maqsadida o'tinchinikiga kelibdi. Ko'rsaki, ichki tashqi dang'illama hovli joy, hovuz atrofida gulzor, hovli yog' tushsa yalagudek top-toza. Lekin na xizmatchi, na bog'bon bor emish. Buni ko'rib boy juda hayron bo'libdi. Uni o'tinchining o'zi kutib olibdi. Yaxshilab ziyofat qilibdi. Boy o'tinchiligida xo'p mehmon bo'libdi. Keyin muddaoga ko'chibdi. Uning qanday qilib bunday davlatmand bo'lib ketganini so'rabdi. Nimasini aytay", debdi o'tinchi unga. "Ota bobomizning erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin degan gapi bor edi. Xo'p bilib aytishgan ekan. Erkak kishi bo'la turib o'tin terib sotib, bir qoshiq atalaga zor bo'lib kun ko'rardim. Uylandim. Xotinim uyimga fayz kiritdi. Aqlimga aql qo'shdi", deb xotinning xizmatlariga tan berdi. Shu payt boyning ko'zi derazaga tushibdi. Ne ko'zi bilan ko'rsinki, o'sha o'zi haydab yuborgan xotini hovlidagi gulzorda gul terib yurgan emish. Boyning rangi quv o'chib ketibdi. "Ey xom kalla, nimalar qilib qo'yding", deb peshonasiga bir uribdi. Alam va o'kinch bilan. O'z yurtiga qaytib ketibdi. O'tinchi va xotini uzoq va baxtli hayot kechirishibdi.